Assalamu alaikum, xayrli kun ustoz. Manda bosh og'rig'i tez-tez bo'lib, 3 kunlab og'rib yuradi. Bu nimadan bo'lishi mumkin? Bosh og'riqlari ko'p hollarda negativ o'yu xayol fikrlarning natijasi. Ya'ni doimiy ravishda siz alg'o-dalg'o fikr xayollar og'ushidasiz. Tartib yo'q. Chegara yo'q. E'tibor negativga qarab ketadi, qo'rquvlarga qarab ketadi, vahimaga qarab ketadi. Shu sababdan doimiy bosh og'riqlar bo'lib turadi. Maslahatim, fikr xayollaringizni pozitiv tomonga o'zgartirishga harakat qiling. Pozitiv narsalar haqida o'ylashga harakat qiling. Qorong'u zimiston tunda ham bir dona yorug' nurni topishga harakat qiling. Ana o'shanda hammasi yaxshi bo'ladi.